8000 9000 so'm evaziga mana shu mashinani shaxsan o'zim sizni mindirib olaman shu bugunning o'zida. 10 million olib kelsam bir peta olamiz. Aka 10 million olib kelsangiz akajonim 1 million 100 ming so'm sizdachi ham qoladi qo'lingiz. 1 million 100 ming so'm sizdachi ham qoladi. Videoda ko'rgan narsalaringiz hammasi aytilganidek ekanmi yoki yo'qmi? Realni prosta men hayron bo'lib qolganim. 8 million 900 ming az mashinam kelish qiyin-da. Aka 8 million 900 ming so'm mana gap-gap. Azizlarim bu odam meni akam yo ukam yo qarindoshim yo bizaga qarindoshliklari yo'q obichni mijoz akamiz mijoz aka siz rozimi davonlimi shaxsan o'zim mana shu mashinani sizlar uchun 10% evaziga chiqarib beraman gazini bosib kelasizlar 10 million 600 ming so'm to'lov mashinani chiroyli qilib rasmiylashtirib beramiz endi bunisi mashina narxi 75 million so'm boshlang'ich to'lovi 7 million 900 ming so'm evaziga bu mashinani chiroyli qilib rasmiylashtirib beramiz tan narxini eshitgan odam bor-ku hozir buni ertani o'zida bor-ku videoni ko'rgandan keladi-da men bilaman-da 85 million so'm. Kraskasi top-toza. O'zlari bilan ustob keladilarmi? Matoshiga olib keladilarmi? Hadavoyishiga olib keladilarmi? Farqi yo'q. Polni tekshirtirib oladilar. Boshlanish to'lov 8 million 900 ming so'm. Narxini, tan narxini ish bu qilib beramiz aka shuni mijozlar. U bilan chingdan bo'ladi. Aka, gapingiz gap. Shu bugundan boshlab mana shu mashinani 120 million so'mga shaxsan o'zim YouTube kanalimizda videoni ko'rib kelgan mijozlarimiz uchun 10 million so'm arzoniga 120 million so'm bugundan boshlab gap gap mana akamizni hurmati bor 120 million so'mga mashinani tan narxini qo'yib yubordik mashinani 4 ta oynasi tonirovka 11 oy ruxsatnomalari bor undan tashqari Fiat 4 ta oyna qo'yilgan mashinaga ichlari aqua print qilingan kraskasi top-toza mashina metanda atigi 106 ming probek olib yuborish kerak degan joyi shu bo'ladi shaxsan o'zim chiroyli qilib 4 million so'm YouTube kanalimizdan ko'rib kelganlar uchun shaxsan o'zim o'tib beraman metallari bor holati aro darajada mashinani narxiga keladigan bo'lsak olib ketish kerak degan narxda bu narx 89 million so'm 89 million so'm Nexi 2 lyuks konditsioner bu tan narxi 94 million so'm bo'lgan aka nechi pulga qo'yamiz shu mashinani ayting mana siz ayting nechi pulga qo'yamiz 87 million qilib berasizmi aka sizni gapingiz gap shu bugundan boshlab mashinani narxi 87 million so'm 7 million so'm videoni ko'rib kelgan mijozlarimiz uchun chegirma boshqa hech narsa deb o'tirmayman 7 million o'tib bera olasizmi buni ham bu mashinadanmi buni ham 100 million bo'lsa 7 million o'tib berish kerakmi aka shundan shundan 7 million o'tib aka mana bunday qilamiz gapingiz gap keladi 7 million so'm ketgan avvalambor assalomu alaykum barcha bizni kuzatadigan azizlar aziz obunachilar sizlar bilan Ahmadjon Muhammedov va Bigjon o'z kanallari adminlari bo'lib o'tmoqda sizlar uchun biz Mogoland kompaniyasi haqida qisqacha ma'lumot berishga harakat qilamiz Mogoland kompaniyasidagi mashinalar bilan sizlarni tanishtirishga harakat qilamiz uyingizda o'tirgan holatda savollaringizga javob olasiz degan umidda biz videoni oxirigacha o'tkazmasdan ko'rsangiz sizga kerak bo'ladi degan umidda biz boshlashdi videoni boshlashdim Mogoland haqida qisqacha ma'lumotdan boshlaymiz Mogoland kompaniyasi o'zi qanaqa kompaniya 2018 yilda O'zbekistonda joriy qilingan kompaniya bo'lib Latviyani kompaniyasi hisoblanadi hozirgi vaqtda O'zbekistonda 8 ta viloyatda bizani filiallarimiz bor aytib o'taman Samarqandda Andijonda Namanganda Navoiyda Qarshida Toshkentda Surxondaryoda va Buxoroda bizani filiallarimiz bor gazini bosib bemalol sizga qaysi viloyat yaqin bo'lsa o'sha viloyatga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi undan tashqari Mogoland kompaniyasida juda katta katta aksiyalarni biz joriy qilganmiz videoni o'tkazmasdan oxirigacha agar ko'rsangiz sizlarga hammasini birma bir tushuntirib berishga shaxsan o'zim harakat qilaman nima savollaringiz bo'lsa ekranni pastda telefon raqamlarimizni qoldiramiz telefon raqamlarimizga bog'lanib bizga murojaat qilib savollaringizga javob olishga bemalol savollaringizga javob olishingiz mumkin bo'ladi endi aksiyalar haqida gapiradigan bo'lsak bizada eng katta aksiyalarimizdan biri 10%lik aksiyalarimiz hali hamon davom etmoqda lekin soni chegaralangan azizlarim 80 million so'mgacha bo'lgan mashinalarni bosh to'lovini biz atigi 10% bilan qilib berardik buni bizani kuzatadigan hamma mijozlarimiz biladi bizada yana bitta katta yangilik endi azizlar 85 million so'mgacha bo'lgan mashinalarni bosh to'lovini atigi 10% to'lovini qilgan holatda bizadan bir kun ichida rasmiylashtirib olib ketishga ega bo'lasiz ya'ni kim 5 million so'm limit qo'ydik endi 85 million so'mgacha bo'lgan mashinalarni bosh to'lovini atigi 10% to'lov qilasiz undan tashqari 30% birdaniga xohlagan mashinangizga to'lov qilsangiz mana shu yerda turgan xohlagan mashinangizga to'lov qilsangiz 30% birdaniga penyasiz nasiya savdo aksiyasi ishtirokchisiga aylanasiz qanchadir muddat oylik to'lov kechiksa penya tug'may turadi yana bitta eng katta yangiligimiz azizlarim biz mashinalar narxini seriozni sindirib tashlaganmiz videoni oxirigacha ko'rsangiz bemalol savollaringizga javob olasizlar degan umidda biz
eng kam sindirganimiz 3 million 3.5 million so'm. 10 million so'm geçen moshtalarning narxlarini arzonlashtirib tashlab o'rganamiz. Bemalol ko'rishib o'tamiz. Hozir birma-bir sizlarga moshtalarni tanishtirib o'tadigan bo'lsak, bitta Matizlardan boshlaylik. Menimcha Sparkdan boshlaymiz-da, bo'lmasam birinchi Spark. Matizlar hali 100% bilan chiqyapti, Ahmad. Akajonim, endilikda biza faqatgina Matizlar emas, mana shu Sparkni ham 100% ga chiqarib beramiz. Gap mana nomerlari bilan polni videolarini oling, hammasini. Mana shu raqamda bo'lgan Sparkimizni bemalol kelasizlar, mana shu Sparkni shaxsan o'zim sizlarga boshlanish to'lovi 10%. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan yana har doimgidek Bekjon o'z kanali admin bo'ldi. Aziz obunachilar, ekranga yaqinroq o'tirib olamiz. Biz yana avtokirka keldik. Bogo kompaniyasi oldiga keldik. Kanalimiz yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, batadan like tugmachasini aytmas umiddamiz. Ekranga tirsiz urib qo'yamiz. Kimdan-kim avtokirka mashina chiqarmoqchi bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilsalaringiz, bemalol Ahmadjon ukamiz telefon ko'tarib, sizga xohlagan mashinani avtokirka chiqarib beradi. Keyin aziz obunachilar, bugun 1-may Xabarolar kuni bilan tabriklaymiz hammalaringizni. Hozir manzil to'liq o'zim tushuntirib o'taman. Samarqand shahrida Marhaboda, shundoq mana Atlas majmuasini ro'parasida mana Mogo deb yozib qo'yibman. Ma'lumotni ko'rsating ekranga. Mogo deb yozib qo'yibdi. Kelsangiz, telefon nomerlari, Telegram, hamma narsasini yozib o'tamiz ekranga. Hozir videoni o'zim olaman videoni. Hozir Ahmadjon mashinalar narx-navosi haqida tushuntirib o'tadi a'zolar. Hozirgi kunda bonus bo'lyapti, aksiya e'lon qilingan Mogoga. Videoni oxirgacha ko'rib borasiz umiddamiz. Mehnatimiz qadrlangan holda. Shaxsan o'zim mana shu mashinani sizlar uchun 10% evaziga chiqarib beraman. Gazini bosib kelasizlar. Mashinani yil 2014-yilda ishlab chiqarilgan, 111 000 probek, holati a'lo darajada. Propan tabletka qo'yilgan, bagajda joylari ham bor, mashinani kamchiliklari yo'q. Balonlari ham yap yangi aka. Umuman kamchiliklari yo'q. Bemalol mashinani ko'rib, ustalarni olib kelib tekshirtirib olsalar ham mayli, holati a'lo darajada. Mashinani to'lov 8 million 900 ming so'm evaziga mana shu Sparkni chiroyli qilib chiqarib beramiz azizlarimiz uchun. Propani bor buni? Labay? Propani bormi? Propani bor, bagajda joylari ham bor. Mashinaga tabletka qo'yilgan. Chixol poligichi? Chixol polig hamma narsasi bor, undan tashqari poligi chixoli ma'qul kelmasa, undan oldingi videomizda nima degan bo'lsak, o'sha gap hali-haligacha turibdi. Gazini bosib qilib beramiz. Matizga o'tadigan bo'lsak, boshlanish to'lovi 10 million 600 000 so'm evaziga bu matizimizni chiroyli qilib chiqarib beramiz. Yil 2017-yilda ishlab chiqarilgan, 3-chi pakalini propanlari bor, balonlari yap yangi, atiga 76 000 yurgan bu matizchamiz holati juda zo'r holatda. 3-talik bu prostoy, luks mas, best mas, 3-talik prostoy holati a'lo darajada. Gazini bosib keladilar, 10 million 600 000 so'm to'lov, mashinani chiroyli qilib rasmiylashtirib beramiz. Endi bunisi mashinamizga o'tadigan bo'lsak, bunisi matizimiz best 2014-yilda ishlab chiqarilgan, tan narxi 75 million so'm. Boshlanish to'lovi 7 million 900 000 so'm evaziga bu mashinani chiroyli qilib rasmiylashtirib beramiz. Agar birdaniga mana shu mashinalarimizdan yoki u tomondagi mashinalarimizdan qaysi bir mashinamizdan bo'lishdan qat'iy nazar 30% to'lov qilsalar, qaynasidan siya savdo aksiyasi ishtirokchisiga aylanadilar. Mashinamizning holati a'lo darajada, mashina benzinda, mana balonlarni ham ko'rsatib o'tishingiz mumkin, yap yangi. Umuman kamchiligi yo'q mashinamizda, holati zo'r holatda. Atiga 110 000 yurgan matizimizda boshlanish to'lovi eng kami 7 900 000 so'm evaziga bir kun ichida rasmiylashtirib olib ketish imkoniyatiga egasiz. Gazini bosib keling, biz sizlar uchun xizmatdamiz. Chiroyli qilib rasmiylashtirib beramiz. Endi buni Sparkimizga o'tadigan bo'lsak, aka, sal yaqinroq o'tirib olishsam, bu seriozni Spark 2016-yilda ishlab chiqarilgan, holati a'lo darajada. Balonlarni bitta ko'rsatib o'ting aka, mashinani balonlarini ko'ryapsizmi aka, umuman haydalmagan. Balon yangi taqilgan, diskalari holati a'lo darajada. Mashina eng qizig'i avtomat. 85 million so'm. Kraskasi top toza. O'zlari bilan ustob keladilarmi? Motor ishga olib keladilarmi? Xadavoy ishga olib keladilarmi? Farqi yo'q. Polni tekshirtirib oladilar. 2016-yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobka Spark emas. Ikkinchi pozitsiya yevro bo'ladi bu. Benzindami? Lux konditsioner aka jonim, mashina propanda. Propandami? Kamchiliklari umuman yo'q. Chixol poliglari bor. Hamma narsasi bor. Hamma narsalari bor. Avtomat korobka boshlanish to'lov 8 million 900 000 so'm. Aka, 103 million so'm bo'lgan shu mashinaning narxi. Aha. 103 million so'm bo'lgan. Shu bugundan boshlab mana shu mashinani 85 million so'mga qo'yib yubordik. Mana narxlarini tashlaganini hisobiga. 100% ga chiqarib berasiz. 8 million 900 000 so'm to'lov mana mashinani olib ketsizlar. Holati a'lo darajada avtomat korobka. Yana nima qilib beraylik? Gazini bosib keladilar, chiroq qilib beramiz. Kech qolaydiganlar diqqatiga. Nexia 2 larimiz tugayapti. Nexia 2 larimiz juda ham kam qolgan.
Mokra neksikkilarda hammasini sotdik. Hozir bizda faqat oq va metallika neksikkilarimiz qolgan. Agar sal yana kech qolsangiz, mana shular ham qolmaydi. Shunda azob bilan ochib, ertaroq telefon qilsangiz, mashinalar sotilib qoladi a'lo darajada. Shaxsan o'zim qilib beraman, chiroyli qilib. Gazini bosib. Holati zo'r. Aka, Next 3 ga o'tamiz endi bitta. Bizdan Next 3 so'ragan, avtomatini so'ragan mijozlarimiz uchun balonlari yap-yangi, diska balonlarda mashina, chixolpolik hamma narsalari bor. Yili 2018-yilda ishlab chiqarilgan 4-chi pozitsiya Elegant Plus avtomat karavka Next 3imiz 82 ming probeg. Probegi 82 ming, holati a'lo darajada. Bir kunlik ham yurmagan bu mashinamiz. Kraskasi top-toza. Mashina Toshkentdan Perigon bo'lgan mashina, benzinda mashina. Holatiga umuman gap so'z bo'lishi ham mumkin emas. Aka, mashina narxini eski videolarimizda aytib o'tganmiz, 130 million so'm bo'lgan. Nisbi qilib beraylik aka shu mashinani, o'zingiz bir aytib ko'ringchi. 20% bilan chiqarib bering. Narxi nima? Narxini, tan narxini nisbi qilib beramiz aka shuni, mijozlar. U bilan chingdan bo'ladi. Aka, gapingiz gap, shu bugundan boshlab mana shu mashinani 120 million so'mga shaxsan o'zim YouTube kanalimizda videoni ko'rib kelgan mijozlarimiz uchun 10 million so'm arzoniga 120 million so'm bugundan boshlab gap mana. Akamizning hurmati bor, 120 million so'mga mashinani tan narxini qo'yib yubordik. 10 million so'm chegirma. Gazini bosib kelinglar. Shulmani chiqarib berasiz buni keyin. 36 million 400 ming. 30% bilan-a? 30%. Penasiz nasiya savdo aksiyasi ishtirokchisiga aylanadilar. Avtomat karobka 4-chi pozitsiya Elegant Plus holati a'lo darajada. Gazini bosib kelishlari mumkin bemalol. Next 2 ni seriyoznisi. Legenda deb aytadilar-ku, mana shu legenda. Eng legendasi mana shu bo'ladi. Mashina polni shumka bo'lgan. Umuman kamchiliklari yo'q. Yili 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Mashinaning 4 ta oynasi tonirovka, 11 oy ruxsatnomalari bor. Undan tashqari Fiat 4 ta oyna qo'yilgan mashinaga ichlari aqua print qilingan. Holati zo'r holatda. Balonlarni maqtamasam ham o'zi videoda ko'rinib turibdi hammasi. Holati a'lo darajada, kraskasi top-toza, mashina metanda. Atigi 106 ming probeg. Olvor urish kerak degan joyi shu bo'ladi. Bu mashinamizga bosh to'lovi tan narxi 96 million so'm, yil 2015 Lux Continental. Bosh to'lovini 20% evaziga qilib beramiz. Agar xohlasalar 30% to'lov qilsizlar. 19 million 600, 19 million 700 atrofida bo'ladi boshlanish to'lov. Gazini bosib qilib beramiz. Ko'rishlari mumkin, mashinaning umuman kamchiliklari yo'q. Shunga polni bo'lgan ekan mashina. Yana nima qilib beraylik bu mashinani? Zo'r ekan ekan. Zo'rmi? Yoqdimi? Vabshim uydar. Holati a'lo. Tonirovkaga 11 oy ruxsatnomalari ham bor. Gazini bosib qilib beramiz. Mashinaning ichida o'tirgan odam ichkaridan ko'rinmaydi. Necha urilgan tonirovka? Baland urganmi? Tonirovkani 100 urib tashlagan ekan. 100 urib tashlagan. Miyasiga urgan tonirovkani 100 urib tashlagan. 100 urib tashlagan. Endi mana Next 2-imizga o'tadigan bo'lsak, mana raqamlar bilan eslab qolishlari mumkin. Bu mashinamizda eski narxi 94 million so'm bo'lgan, yil 2015-yilda ishlab chiqarilgan, holati a'lo darajada. Shu mashinani YouTube kanalimizda videoni ko'rib kelgan aziz mijozlarimiz uchun shaxsan o'zim 4 million so'm o'tib beraman. 4 million so'm tushib beraman. 4 million so'm tushib beraman mana shu mashina. Mana azob bo'ladi. 4 million mana. Mana qarang aka, balonlari yap-yangi, umuman kamchiliklari yo'q, holati a'lo darajada. Metallari ham bor. 1.5 holati zo'r. Kamchiliklari yo'q, 2015-yilda ishlab chiqarilgan, o'zlari bilan xohlagan ustalarini olib kelib tekshirib olishlari mumkin. Gazini bossinlar, kesinlar, raqamlari bilan eslab qolsinlar. Shaxsan o'zim chiroyli qilib 4 million so'm YouTube kanalimizdan ko'rib kelganlari uchun shaxsan o'zim o'tib beraman. Gapimni eslatsinlar bo'ldi. Aytganki, siz mana 4 million o'tib beraman deb aytganki, siz mana videongizni ko'rdim deb aytsinlar. Gazini bosamiz aka. Mana azob bilan aka shoshilamiz. Keyin yana bittasi bor aka, buni 4 million o'tganimiz bilan 94 million bo'lgan-ku, 90 millionga tushib qolyapti-da mashinaning narxi. Ba'zi bir mijozlarimiz o'ylashi mumkin, 85 milliongacha bo'lgan mashinalarni boshlovini 10% bilan qilib beryapti, buni 20% bilan qilib beradi deb. 10% bilan qilib beraman. Boshlanish to'lovi 15 million. 10 million yo 15 million yo 14 million aqadi. Hisob kitobini qilamiz. Yo 15 million yo 14 million so'm to'lov qiladilar. Boshlanish to'lovini 10% evaziga mana shu mashinadan chiqarib beraman. 10% chiqarib berasiz. Chiqarib beramiz. Mana gap. Mana azob bilan aka, nomerlarimni hisob qiling. Polni ko'rsatib o'ting aka, raqamlarni hisob qiling. Chiqarib beradi Mogodan, mana shu Ahmadjon. Mana shu mashinani kimga ma'qul kelsa qilib beramiz. Endi bunisi Next 2-imizga o'tadigan bo'lsak, bu Next 2-imiz 2013-yilga 2014-yilda ishlab chiqarilgan, 13 ga 14 deb aytiladi. Skansaner umuman kamchiliklari yo'q, holati a'lo, balonlari yap-yangi, mashinaning ichlari kojinni chixollar bilan qoplangan. Undan tashqari poliklari ham yangi qo'yilgan, metallari ham bor mashinaning. Bizda olingan mashinaga gaz qo'yish kerak,
میتان قویمز مه پراپان قویمز مه اونه اگه نرسلا یو بردن تیار ماشتن آلا سایده تمام اونگه بلان تقش گیرک چخال آلامز مه اونه اگه نرسلا یو گزنه باسمز میتان لر بار خالت علا درجه ده ماشتن نرخ که کلا دیگه هم بوسک افکی چی گیرک دیگه نرخ ده ده بو نرخ 89 میلیون سوم 89 میلیون سوم نکسی که لکس کانسنر بو کمچلگی یوغم ما باشتن اشتولاوه 13 میلیون سوم اون فایزه چه بیا؟ 13 میلیون سوم ویدیوان کورب کلیم دو باید ادله شخصا اوزم گی کلیم باید ادله ویدیوان کورب کلیم شما آشتان من گه 13 میلیون گه بیرین دیدله من شخصا اوزم شنو 13 میلیون سوم گه بیرم گپ گپ منه عید تیقه بیرم سی بو ماشتان بزه گه اتا دیگم بسک 2014 چیلده اشلب چقر لگن تن نرخ 94 میلیون سوم 131500 پرابیک حالت اعلا درجه ده میتن لاره بار اومن کم چیلده لاره یک کراس کس تاب تازه بیمار رو تیک شترپ آلش لاره هم ممکن بولد من هم ماشتان لارمز ایک کلاس اکسه دیده شوچون نرخ لاره ارزان بو ماشتان بز 94 میلیون سوم بو اکسه ده مست لیکن 94 میلیون سوم گزنه باسب که بیرمز کی رد لیه اگر من فایز باش دولو گزنه باسب که بیرمز اون ماشتان لارمز هم اکسه دیده اکسه دیگه ماشتان لارمز هم همه گرسید اوندن تشقره بزده سپرک سورگن از مجاز لارمز شون سپرک لنه هم سیریازن اکسه لارگه خوی وارگن بزده از وقت گیلیب ده اولنه هم برمابر شون تو بیش که حرکت کلمز سپرک 2017 چیلده شلب چقره لگم ویدیو رگیستراتر کاشن سالون چقال لاره بار اومن کم چیلگ لاره یخ ماشنا پرپنده سکه دیسکه بانان لاره قویلگن بانان لاره یپ ینگی اومن کم چیلگ لاره یخ پولت لاره بار نمه قلش کرکم ماشنا هنو فقط میریم که چی کرکتی بویل ایمان نمه اومن کم چیلگ لاره یخ میتن قویم من پرپن قویم اونه اگه نرسست یخ پالیک قلشم کرک چقال قلشم کرک اونه اگه نرسست یخ بیچ بیمال هم چقدر تو برو 3 میلیون سوم تن نرخ 31 میلیون سوم میوازیم الاش ماشنا هنو شخصا اوزم چقر بیرم ویدیو رو کورب کلدم دب ایتادله گزنه واسه قویره من رقم لر بلن بیمارو ایسا پالش داره ممکن ماشنان خالت زور 2017 چیلده اشتب چکر لگه اون من کم چیلده لگه یک فان لبنه ماشنان کورست بوتیم بلان لرنه دیسکه لرنه همه مستی لکس دیسکه بلان لرنه تقلیگه خالت زور خالت ده چیگر ملانه کتوی اتکن لگه چون یعنی چیگر ملگه قیت همز باش نیمز ملا بیردن تن نرخ 94 میلیون سوم بگن سپرکمز 2015 چیلده اشتب چکر لگن خالت اعلا درجه ده اون من کم چیلده لگه یک 2015 yılda işlep çıkarılırken 95.000 atıge prabek Moşna'ya kabul diske balonla koyulurken kemçilikleri yok, prapanları bor 4. pakeleni bagajda joyları hem bor çikol, polik, hama hama narsaları bor Moşna'nı bundan taşkar pultları hem var iken bana tanrı 94 milyon sun bugün Aykan nişbirge koyamız şu Moşna Aytin bana, siz Aytin nişbirge koyamız 87 milyon biraz mı? Aykan sizde gap is gap Şu bugünden başlayan maaşlarına 87 milyon sum 7 milyon sum videonu kurup ki gelmeyeceğizlerimiz için çekirme Başka hiç nesede bitirmeyin mi? Başlangıçta olalım Hatta ki 10 faiz yuvası yakın bir yerimiz Hiçbir kitap da böyleyse ki şu maaşına gel 12 milyon sum tuğla Maaşlarına harit kılıp yok kitadılar Gazını basıp uzun kıvır ama Kesinlikle 7 milyon narkıdan şey yapsız yani 7 milyon narkıdan şu bir yapan ondan taşkarı Maaşına gel 12 milyon sum tuğla Maaşlarına bir gün içte rasmileştirip yok kitadılar Ondan kemçilikleri yok Kalkılarken üstü ezdi Of gelip tekstirib olishingiz mumkin yana bir marta aytaman chegirmaga qo'ygan mashinalarimizmi yo chegirmaga qo'ymagan mashinalarimizmi hammasini bemalol ustingizga olib kelib tekshirib olishingiz mumkin boshda gap bosh to'lovsiz olib ketyaptidami sparklar aka narxidan o'tib beryapsiz oyma-oy to'lab bersalar bo'ldi vaqt vaqtida kamchilik qilmasdan gazini bosib qilib beramiz bu yog'i muammosiz aka bu mashinamiz 100 million so'm bo'lgan yili 2018 yilda ishlab chiqarilgan umuman kamchiliklari yo'q mashinani bagajida pitnosi bor biz aytamiz bagajda pitnosi desa bagajda pitnosi bor deb aytamizda biza mashinani holati a'lo darajada balonlarni bitta ko'rsatib o'tasiz balonlari yap yangi holati zo'r holatda mashinani 100 million so'm bo'lgan narxi pultlari ham bor propan 4-chi pakalini gaz balonlar qo'yilgan umuman kamchiliklari yo'q bundan ham 7 million uy deb bera olasizmi hamma narsasi bor 7 million uy deb bera olasizmi buni ham bu moshindanmi buni ham 100 million bo'lsa 7 million o'tib berish kerakmi aka shundan shundan 7 million uy aka mana bunday qilamiz gapingiz gap keladi 7 million so'm sketka faqat videoni ko'rib keldim deb aytadi sizni kuzatdim deydi menga sizni videongizni ko'rdim deydi 7 million so'm sketkaga videoni ko'rganlar uchun qilib beramiz deb aytgan ekansiz deydi 7 million so'm sketka mana 93 million so'm bugundan boshlab tan narxi boshlanish to'lovi aka atigi 20% evaziga chiroyli qilib rasmiylashtirib beramiz
gazini bosib beraman. Osha viloyatdan shaxsan Samarqandga olaman desam kelaversinmi? Aka, Samarqandga olaman deb bor-ku, keladiganlar juda ham ko'p. Shaxsan videolarimizni ko'rib to'xtamanglar. Gazini bosib kelinglar, biz o'zimiz chiroyli qilib beramiz. Qarang, klient ketdi. Klient keyin qansin bir video aching. Keling akam. Sizga mashina kerakmi? Bir chakkadan kuzatib turibsiz, ko'rib turibman. Assalomu alaykum. Rahmat. Qanaqa mashina kerak aka sizga? Mana videoda primoy birdan chaqchaq qilamiz akajon. Aka, men Nexus 2 kerak. Nexus 2ni. Keling aka, mana Nexus 2 laga qaytamiz. YouTube'dan keldingizmi? Yo. Qarang. Buni qilamiz. Nima qo'shilsami, qo'shilmasami deb. Gazni bosing aka, qarang, mana shu yerda turgan Nexus 2 larimizni hammasini birma-bir abzor qilib ketyapmiz hozir. Sizga qaysi bir Nexus 2 mi sizga ma'qul keldi? Siz Nexus 2 ni skusting, men hisoblab beraman. Narigi birinchida turgani, sal. O'sha, shumka, polni shumka. Polni shumka aka, buni qarang, men sizga chiroyli qilib tushuntirib beray. Bu mashinamizni polni shumka bo'lgan holati a'lo darajada, umuman kamchiliklari yo'q. Fiat 4 ta o'yinga taqilgan. Faralariga relela qo'yilgan, faralari har xil bo'lib o'ynaydi, balonlari yap-yangi, metallari ham bor. Tonirovkaga 11 oy ruxsati ham bor. Kraskasi top-toza, bemalol o'zingiz bilan ustani olib kelib tekshirtirib olishingiz ham mumkin bo'ladi. Boshlanish to'lovigiga qancha qo'lingizda puling bor? Boshiga 10 million narx beriladi. Akajonim, bir 10 million so'm bilan bu mashinani chiqarib bera olmaymiz. Boshlanish to'lovigiga 20% kerak bo'ladi buni. 20% 19 million, 719 million 600 lar kerak bo'ladi. Agar xohlasangiz, sizga Nexus 2 dan tashqari Spark ham kerak deb aytdingiz-ku siz boya. Sparklarni bitta zo'rni ko'rsataman, keling aka mana. Sparkni aka xohlasangiz avtomat korobkasi siz uchun, xohlasangiz mexanikasi. Qaysi birini? Ko'rsak bo'ladimi? Aka avtomat, balonlari yap-yangi, holati a'lo darajada, gaz balon hamma narsalari bor, umuman kamchiliklari yo'q, yangi chiqollar ham qilingan aka mashinaga. Balonlar ham yangi, propanda. Gazini bosib qo'yib beramiz. Gazni bosib qo'yib beramiz. 8 million 900 ming so'm bosh to'lov. Oladigan bo'lsangiz, menim ketasiz 8 million 900 ming so'm evaziga mana shu mashinani shaxsan o'zim sizni mindirib yuboraman. Shu bugunda o'zida. Ikkita pasport evaziga. Ikkita, sen meniki bilan kimniki? Bitta kafil. Davlat ish haqqisi kerak emas. Agar yangam bo'lsa, yangamni ham kafil qilamiz aka. Ukangiz bo'lsa, ukangizni ham qilamiz. 24 yoshdan 50 yoshgacha bo'lgan odamlarni qilib beramiz aka. Sizning o'zingiz yoshingiz nechida? 26da. 26 ta bo'ladi sizga qilib beramiz aka. A 10 million olib kelsam nima ketamiz? Aka 10 million olib kelsangiz akajonim, 1 million 100 ming so'm sizdachi ham qoladi qo'lingiz. 1 million 100 ming so'm sizdachi ham qoladi. Qo'lik chiqol hamma narsalari, videoda ko'rgan narsalaringiz hammasi aytilganidek ekanmi yoki yo'qmi? Realim, prosta men hozir hayron bo'lib qolganim. 8 million 900 ming az boshimim kelish qiyin-da. Aka 8 million 900 ming so'm mana gap-gap. Azlarim bu odam meni akam yo ukam yo qarindoshim yo. Bizaga qarindoshliklari yo'q, abichim mijoz. Akamiz mijoz. Aka, siz rozimi, davonlimi? Gazini bosib qo'yib beramiz. Xudo xolasa shu akamiz agar bizadan mashina olsalar, akamizni shaxsan o'zlarining videolarini o'zim olib chiqarib qo'yaman. Qaysi mashina olganlarini ham qo'yib beraman. Sizlarga qiziq bo'lsa agar gazini bosamiz akajon, salomat bo'ling, sog' bo'ling. Aka, boya mijozimiz bilan gaplashib qoldik, mana Sparkda qoldik. Bu Sparkimizga o'tadigan bo'lsak, yil 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Holati a'lo darajada, avtomat korobka 1 yevro, diska balonlar taqilgan, datchik parkovka Abagrev CD'ni, hamma-hammasi zavodskoy chiqqan, imbalizer pultlari bilan chiqqan, stop ham taqilgan mashinaga, umuman kamchiliklari yo'q. Mashinaning narxi 96 million 500 ming so'm bo'lgan, bugundan boshlab mashinaning narxi 93 million so'm, mana gap-gap, videoni ko'rib keldim desalar, chiroyli qilib 20% evaziga chiroyli qilib chiqarib beramiz. Endi buni Sparkimizga o'tadigan bo'lsak, buni Sparkimizni ham yil 2016-yilda ishlab chiqarilgan, holati a'lo darajada, umuman kamchiliklari yo'q. Mashinani bosh to'lovi, tan narxi, uzr, kechirasiz, adashdim. Mashinani tan narxi 95 million 500 ming so'm bo'lgan. Bugundan boshlab mashinani narxi 93 million so'm. Mana, 20% to'lovini qiladilar. Gazini bosib qilib beramiz, bir kun ichida rasmiylashtirib beramiz. Balonlari yap-yangi, yil 2016-yilda ishlab chiqarilgan, 100 yillik turmay probek, holati zo'r holatda. Mana shu yerda turgan hamma mashinalarimizni chiroyli qilib tushuntirib berishga harakat qildik. Undan tashqari yana qanaqadir kimda savollari bo'lsa, bemalol bizaga murojaat qilishi mumkin. Pastda telefon raqamlarimizni yozib qoldiramiz. Bizning manzilda so'raganlar uchun iltimos sizdan e'tiborli bo'ling. Manzilda yana bir marta qaytarib o'tamiz. Manzilimiz Samarqand shahrida Atlas o'zi bitta. Samarqand shahar Atlas savdo majmuasi ro'parasida bizning manzilimiz joylashgan. Mana mogo qilib katta qilib mogo deb yozib qo'ygan. Bemalol ko'rishlari mumkin. Kelasizlar, pastda telefon raqamlarimizni qoldiramiz. Telefon orqali bizga murojaat qilsangiz ham bo'ladi, telefon qilib kelsangiz ham bo'ladi. Sizlarga qanday ma'qul bo'lsa, o'shanday sizlar bilan ishlaymiz. Gazni bosinglar. Kelinglar, biz sizlarga xizmat ko'rsatishdan charchamaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.